Babaların berber bizge begona. Nimaga begona bo'ladi dada? Ular onamni dadasi-ku. Ana ko'rdingmi? U onangni dadasi. Oilamizning a'zosi emas. Bizga begona bo'ladi. Shunaqa ekan. Oilamizning ba'zi ishlariga aralashmasligi kerak. Lekin qimorda uyimizni yutqazib qo'yibsiz-ku. Shunga ichlari kuyganlar aralashyaptilar-da. O'chira vazina. Qizalog'im. Sen tashqariga chiqib ketchi, oling nima qilayotgan ekan? Xo'p. Bora qol. Sen nimalar deyapsan, itvachcha? Bu shunaqa hazil xolos. O'zingcha katta bo'lib qolding-da. Kattalar ishiga aralashyapsanmi? Aralashganim yo'q dada. Eshitganlarimni tasdiqlash uchun sizdan so'rayapman. So'rama. Nima? Sen ezg'iladigan apparatmisan? Nimaga so'raysan? Umuman so'ramagin. Xo'p dada, so'ramayman. O'zim uchun bilib oldim. Demak, hammasi rost ekan-a? Rostmi, yolg'onmi, ishing bo'lmasin. Tushundingmi? Nimaga dada? Axir bitta oilamiz-ku. Bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Unda sen menga yordam ber. Bu balodan meni qutqar. Qo'lingdan keladimi? Qo'lingdan kelmaydi. Demak, bu ishlarga aralashma. Tushundingmi? Xo'p dada, tushundim. Undan ko'ra, menga qara. Uyda bekor o'tirmasdan tezroq ish top. Ishla. Men sendek paytimda uyga qopda pul olib kelardim. Otam bilan onam sanashga ulgurmasdan tarozda tortishardi. O'sha pullar qayerda ekan dada? Ishing bo'lmasin. Toba. So'raysan, xuddi bir narsani bilib qo'ygandek. Bekzod. Singling bilan ichkariga kiringlar. Xo'p, yur singlim. Shunaqa bir-birimizga tikilib o'tiraveramizmi? Siz rostdan ham uyni Hey, bo'ldi qilgan. Shoshmang. Ha. Nimaga shoshayapsiz? Nima deysan? Ha? Siz ishga ketyapman deb qumor o'ynagani ketganmidingiz hali? Ha, qumor o'ynagani ketdim. To'xtang dedim sizga. Senlarni boqaman deb shunaqa ishga qo'ldirdim. Senlar meni qanaqa qiynayotganligini bilasanlarmi? Yeb ichib yotibsanlar. Ha? Ey, to'xtang. Yo'g'i. Hali bir ikki sum olib kelganingizni minnat qilyapsizmi, a? Kechirasiz. Bu sizning vazifangiz. Erni vazifasi oilasini ta'minlab qo'yish. Menga qara, bilaman. Har ikkita gapingda bitta mashi gap. Bolalarni ta'minlab qo'yish, uyni ta'minlab qo'yish. Men nima qilyapman? Odamda qalbi og'riyapti, bilasanmi? Qalbi og'riyaptimi, a? Qalbi og'riyaptimi? Hayhotda hovlini sotib ketib, mashhudlarga keldingiz. Hey. Aniqrog'i, qimorga yutqizdingiz. Hey, bo'ldi qilay. Endi qalbi og'riyaptimi? To'xtang. Ha. Eshitdingmi? Internetda o'qib qoldim. 24 soat, 12 soatga to'g'ri kelib qopti. Gapni aylantirmang. Meni unaqa soqatlaringiz bilan ishim yo'q. Qachongacha bolalarni ortiga yashinib yurasiz, a? Hey! To'xtang dedim sizga, to'xtang.
Bolları beni yaxshi ko'rsa, ayb mendami? Agar qizim yig'lamaganda ketarmiding? Hmm? Ketardim. Siz bilan ajrashardim. Hali fikrimdan qaytganim ham yo'q. Bolalarimni yo'ldan urmang. Ketaman. Bu uyda siz bilan yashamayman. Ey. Bo'ldi, qil nafasingni siqil. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Tushundingmi? Nima? Senlarsiz menga hayot hayot. Seni ham yaxshi ko'raman, bolalarimni yaxshi ko'raman. Orqamdan yuravermagin. Boshim aylanib ketdi o'zi, Bizni yaxshi ko'rasizmi? Nimaga bunaqa qilyapsiz bo'lmasam? A? Siz bilan yashasak, qayerda yashaymiz, a? Ayting. Uyimiz yo'q bo'lsa, ko'chada yashaymizmi? Bo'ldi qilgin. Bo'ldi qil. Endi vaqtincha shu yerda yashab turamiz. Ijara pulini to'lasak bo'ldi, yashayveramiz. Peshonam qursin. Shunaqa sho'rmi deya? Nimaga bu odam bunaqa beg'am bo'lmasa ya? Sizni qorningiz to'ysa bo'ldi, a? Ko'chada ham o'tib ketaverasiz. Bo'ldi qil. Odamlarning ko'zlariga qanday qaraysiz? Boshim. Bunaqa yerga urib tashlama. Sen shunaqa ming'ir-sig'ir qilaverding. O'sha agar ming'irlamaganingda qimor o'ynamagan bo'lardim. Sen-ku menga shuni majbur qilgan. Voy. Voy toba. Men sizga qimor o'ynayin debmanmi? Men sizga ishlayin dedim, xolos. Bo'ldi qilgan. Hali hammasi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bu kunlar ham boshimda bormidi? Qanday qilib chidayman? Odamlar nima deyishadi? Odamlarning ko'zlariga qanday qarayman? Qanday qarading? Oldin qanday qaragan bo'lsang, shunday qaraysan. Baqir chaqir qilaverma, qo'shlar eshitadi. Sizga baribir? Nima bo'lsa ham baribir. Abba. Qo'ni qo'shni eshitmasin. Dorlaringni olib keldim. Joyiga qo'yib qo'ydim. Rahmat aytishim kerakmi? Aytmayman. Sevara, nimaga o'zingga achinmayapsan? Muzlatgiching ham bo'm-bo'sh ekan. Biror narsa olib kelishga puling yo'qmi? Chiqishdan oldin yaxshi ham qaradim. Muzlatgichingni qo'limdan kelgancha to'ldirib qo'ydim. Siz hech qayerda ishlamasiz. Shuncha pulni qayerdan olasiz? Xudoyimiz yetkazadi. Qorni ochmi? Buni so'rashning ham keragi yo'q. Hech narsa yemaganing aniq. Hozir senga suyuq ovqat pishirib beraman. Xo'pmi? Ichib olasan. Qornim to'q. Hech narsa kerak emas, yemayman. Bilasanmi? Jigaring ham ishdan chiqyapti. Ishda qiynam bo'lmaydi. Hazm qilish, nafas olish hammasi birdaniga ishdan chiqadi. Qo'rqayapman. Qo'rqma. O'zingni qo'lga ol. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin baribir kasalxonaga o'tishing kerak. Seni yaxshi kasalxonaga joylashtirib, hamma xarajatni o'zim to'layman. Sen bundan xavotir olma. Kerak emas. Mayli. O'zing bilasan. Men oshxonaga chiqib ovqat qilaman. Hey.
onası. Koy yığılamagin. Yığılab hiç kim baraka topgan emas. Onası. Ke, özümge ke. E kaçine. Boldi yığılama Gülnar. Adamlar meni mazza qilib yashayapti deb o'ylashadi. Aslida jahannamda yashayman. Baqirma. Aslida singlim Gulchahrada o'rgansam bo'lar ekan. Yeri bilan ajrashib, bir o'zi mazza qilib yashayapti. Ja, unaqa emasdir. Mazza qilib o'rmayotgandir. O'sha mijg'u singling. Yaxshi yashayapti. Singlim kuchli ayol. U bo'lsa meni kuchli deb o'ylaydi. Boshimga bunaqa kunlar tushganidan bexabar. O'chirchim. Uyalsangiz bu ishni qilmang. Menga qara, onasi. Uningni ham bosh to'la tashvish. Ustidan kulib yurganlar yo'qmi? Bor. Kızını hayda vargen. Yeri bosa yaşkına kızge uylan vargen. Ana hayat. Ha biz mille bosek. Ballarımız yanımızda bosa. Me uğrak akganım yok. Bunaqa qon qistirmang. O'shanaqa kızlar yaxshi edi. Keyin qayerdan ham ikkinchi xotinga uylanardingiz? Hech baloyingiz yo'q bo'lsa. Ha. Pastroq gapir. Yuragim bor, yuragim. Kallam bor. Men hali ham kelishgan odamman. Chiroyliligimni qara. Ba'zan uyalib ketaman chiroyliligimdan. Agar o'zim istasam bir umr boqadigan jononaga uylanib olishim mumkin. Unda yo'qoling o'shalarni oldiga. Hey, og'ro bo'l. Boring o'shalarni oldiga. Kim? O'shalar sizni boqsin. Siz esa yeb ichib yotding, tushundingizmi? Hey. O'zi shunday ham yaqinda shunaqa bo'ladi. Yaxshigina pul keltiradigan biznes qilib qo'ymoqchiman. Har oyda pul kelib turadi onasi. Ey, bo'ladigan ishni gapirsangizchi. Siz hayhotda uyingizni qumorda yutqazdingiz. Qumor o'ynaydigan odamsiz. Shu qumoringizni sharofati bilan ko'chada qolamiz endi. Yaxshi, baxtimga dadam bor. Shu dadam bo'lmaganlarida allaqachon gadoylikni boshlab yuborgan bo'lardik. Nima? Tushunmadim. Dadangni nima deding? Hal qilaman dedilar. Nima hal qilar ekan? Uyimizni. Uyimizni muammosini hal qilar ekan? Aralashmasin. O'zim hal qilaman. Tushundingmi? Kaminaga qo'yib ber. Menga qarang. Namuncha o'zingizni katta olasiz? Ey, cho'ntagingizda xemeringiz yo'q-ku? Xuddi boylardek kerlasiz? Ey. Keyin, uy meni nomimda bo'lsa, qanday qilib ularni nomiga o'tkazmoqchi edingiz? Ha? Meni bilib qolishimni o'ylamadingizmi? Qara-ya. Shu haqida o'ylamagan ekan mana. Kim miyamga tepib qoldi-ya? Endi nima qilaman? Ha? Eh, Qo'chqor aka, Qo'chqor aka. Abba. Bolalaringizni uvali urishidan qo'rqmaysizmi? Hey. Hech bo'lmasa Xudodan qo'rqing, baraka topkur. Hey. Jim bo'l. Hey. Hey. Men Xudodan qo'rqaman. Zato aqlim bor. Qalbim pok meni. Shunaqangi narsalar quramanki, shunaqangi narsalar qilamanki, 2-3 etajli uylarim bo'ladi. Qayerdan ham tushunarding?
Ne maksadı gene? Koşu kayırdayken. Opa. Hasi var ha? Ahvalin yaxşı mı? Nimadir buldu mu? Ahvalin yaxşı mı? Yaxşı mı? Lekin kundan kunga og'irlashib boryapman. Vijdonim qiynalyapti, opa. Sevara. Dur Sevara. Nima qilganing? Dur. Bu nima qilganing? Tur uni. Esingizdami? Siz oilangizni saqlab qolish uchun mana shu uyga kelib tiz cho'kkansiz. Men o'shanda siz uchunmanman. Kechiring, ko'r bo'lgan ekanman. Endi mana shu oilangizni saqlab qolish uchun sizga tiz cho'kyapman. Odil akam bilan qaytadan yashang. Qo'y, unaqa qilma. Sevara hammasi o'tib ketadi. Bo'ldi Sevara. Men seni sinaman. Senga mumkin emas. Men ham yashayapman. Men doim sizga havas qilganman. Hammasi uchun kechiring. Hammasi o'tib ketdi, bo'ldi. Men kechirganman, Sevara. Seni kechirganman. Chiqargan, bo'ldi. Solihini o'yla. Dur. Dur Sevara, dur. Dur. Men sizga o'xshash uchun harakat qildim, lekin o'xsha olmadim. Meni kechiring. Meni deb qancha qiynaldingiz? Men ahmoq, sizni necha marta yig'latdim, qon yig'latdim. Men nochni kechiring, iltimos. Qo'ychim. Men siz oilangizni buzdim. Gulday oilangizni buzdim. Eringizni tortib oldim. Sizni xo'rladim. Sizdan kuldim. O'zingni bos. Opajon, meni kechiring, iltimos. Siz bo'lsangiz odamgarchilik uchun meni ahmoqni, meni xudbinni ko'rgani kelsangiz. Men sizni noto'g'ri tushundim, kechiring. O'zingni qiynama. Seni allaqachon kechirganman. Rostdan kechirganman. Rostdan kechirganman. Endi bola, hammamizni Alloh kechirsin. O'zingni urintirma. Senga nima qilish mumkin emas. Ruhingni idosa qiladi. Bo'ldi, bor, yotgin. Biroq, bor Sevara. Nima qilyapman? Sizni ko'rib chidolmayapman. Kimaganingizda yoningizga bormoqchi edim. Albatta borishingga ishonardim. Hozir bu narsalar kerak emas. Bor Sevara. Opa, qiynalib ketyapman. Yo'lga kelib shuni angladimki, sen Odil aka hammadan ko'proq yaxshi ko'rgan ekansan. Telba bo'lib sevishingni bilmagandim. Bor. Biroz dam ol. Bor. Meni kechirdingsan. Ha, kechirdim. Sevara bola qo'rqgan. Bo'ldi, senga mumkin emas ko'p siqilish. O'shundoq ham qiynalib yuribsan. Biroq hammasi yaxshi bo'ldi. Men kechirdim ko'zingni. Biroq hozir ovqat oparaman. Thank you.
Haliyem siz meni poylab turibsizmi? Şu yerde işim bor edi. O'zing yonimga o'tib qolding, keyin ko'rib qoldim. Jinni panimasmisiz mabodo? Sizga qanaqaligimni aytdim-ku. Meni ham qanaqaligimni bilding. Siz rostdan menga uylanmoqchimisiz? Yo'q, uylanmoqchimasman. Birga yashamoqchiman. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? To'y bo'lmaydi. Qanaqadir marosimlar ham bo'lmaydi. Xat hujjat, hech qanaqa zaks ham yo'q. Qisqasi hech narsa yo'q. Shunday uyga kiramiz va uzoq va baxtli hayot kechiramiz. Bo'mijlarga o'xshab shunaqami? Aslida biz ulardan ham pastkashroqmiz. Yo desam-chi? Yo demaysan. Yo desang? Senga azob berishim mumkin. Ustingdan shikoyat qilaman. Menga qara, istagan joyingga shikoyat qil. Sen menga yoqib qolding, qizaloq. Seni hech qayerga qo'yib yubora olmayman. Yo'g'i, g'alati odam ekansiz, a? İkita beymana odam yaşasa, hayoti baribir yaxshi bo'lmaydi. Lekin yaxshilashga harakat qilaman. Endi tushundim. Siz menga yuborilgan jazoni o'zisiz. Menga qara, namuncha noz qilasan. Undan ko'ra narxingni ayt. Nech pul? Halidan beri gapni aylantirasan. Qancha beray? Sen o'zingni kimman deb o'ylayapsan? Menga qara. Sen ko'chadagi bitta qizsan, tamom. Bundan ortiq bo'la olmaysan. Tushundingmi? O'chir ovozingni. Namchifroz gaplarni gapiryapsan. Menga qara, qizaloq. O'zingdan farishtani yasamagin-da. Undan ko'ra oldimga tush. Mashinaga o'tir, ketamiz. Hali sen meni o'g'irlamoqchimisan? Hozir ovozimni boricha baqiraman. Baqir. Bemalol baqir, istaganingcha baqir. Agar shuna qiladigan bo'lsang, qasam ichaman, topgan kunim bu dunyo bilan vidolashasan. Sen qotilsan. O'zingchi. Norasida go'dakni o'ldirgansan-ku. Gapni ko'paytirma. O'tir mashinaga. Menga qilgan zulming uchun hali javob berasan. Hamma, dunyodagi hamma qilgan qilmishiga yarasha jazosini oladi. Tushundingmi? Qani, o'tir. Ey, shoshma. Qochib qayoqqa ham borarding? Ana oxirgisi. Barakalla, Sevara. Ana endi kuchga to'lasan. Rahmat, opajon. Anchadan beri bunaqa shirin ovqat yemagandim. Azgina su berayim. Yo'q. Rahmat. Ozgina ko'proq yesam, oshqozonimga og'irlik qilyapti. Menga qara, Sevara. Bo'ladigan ishi bo'ldi. Bilasan, hozir pana joydan bizni kimdir kuzatayotgan bo'lsa, ustimizdan kulayotgandir. Yana kimlardir yig'layotgan bo'lsa kerak. Yana kimlardir tanqid qilishi mumkin. Axir qanaqasiga ikki kundosh billa o'tirishibdi deb. Men esa yomonlik qidirdim. Menimcha meni ko'rib hamma xursand bo'lyapti. Bir tomondan to'g'ri qilyapti. Chunki men jazoimni olyapman. Unaqa dema, Sevara. Muhimi sen tushuning-ku. Tushunganim bilan endi. Endi kech, opa. Hammasi tugadi. Umrim tugayapti. Hech qaysi bir ayolga birovni oilasini buzishni maslahat bermagan bo'lardim. Yoki kimdir shunday qilayotgan bo'lsa yo'ldan qaytargan bo'lardim. Qaniydi,
ozgina yashashga imkonim bo'lganda shunday qilardim. Oila muqaddas ekan. Siz to'g'ri aytgan ekansiz. Birovni oilasini buzib hech qachon baxtli bo'la olmas ekansiz. Bo'ldi endi. Umidsizlikka tushma. Tuzalib ketasan. Meni ovutish uchun shunday deyapsiz-a? Doktorsiz. Bilib turibsiz. Meni sanoqli kunlarim qolganini yaxshi bilib turibsiz. Opa. O'limga hukm qilingan odamni so'nggi tilagi bajo bo'ladi. Meni so'nggi iltimosim nima bilasizmi? Sizga. So'nggi iltimosim. Odil ekan bilan birga yashang. Uni kechiring, opa. Ular men bilan yashab, har nafasda sizni esdan chiqarmagan. Sizni umuman esdan chiqarmagan. Hattoki menga qaraganda ham ko'zlari sizni ko'rardi. Seni sevgi Sevara. Bo'lmasam sen bilan yasharmidilar Sevara. U bir oylik sevgi bo'lgan. Bir lahzada o'tib ketadigan sevgi. Menga achinmang. Meni o'ylamang. O'lsam bir tomchi ko'z yosh to'kmang. Yuzimga tupursangiz ham mayli. Unaqa dema. Sen yashaysan. Menga o'xshaganlar shunga arziymiz opa. Sevara. Bo'ldi qisinchi. Yuragim ezordi. Unaqa demagin. Men har kuni seni ko'rgani kelib turaman. Xo'pmi? Kelaman. Bilasan, biz ayol kishimiz. Ko'pchilik bizni ojiza deyishadi. Boshqa tarafdan kuchli tarafimiz ham bor. Hamma ko'z yoshimizni biz ayollar ichimizga yutib chidaymiz. Mayli. Sog'atam allamahal bo'lib qoldi. Men bora qolay. Opajon. Hammasi uchun rahmat sizga. Joyingiz sog' bo'lsin. Yig'lamaymiz. Kelishdingmi? Kuzatishim shart emas. O'zim ketaman. Idishlarni joyiga qo'yib yuvib ketaman. Qanaqa kun bo'ldi? Anu hayvon qayerdan paydo bo'ldi? Qochishim kerak. Ha, qayoqqa qochayotganding? Menga qara qizaloq. Hammasi befoyda. Tushundingmi? Men senga ajoyib taklif aytyapman. Menga qara, nimaga o'zingcha noz qilasan? Shunga tushunmayapman. Sen qo'rqinchli maxluqsan. Sen. Hozircha seni shu maxluqdan boshqa hech kiming yo'q. Menga qara. Qayerga borasan? Uyinga bora olmaysan. Sen uchun turib beradigan birorta yaqining yo'q. Tushunyapsanmi? Dugonang yo'q. Sen mutlaqo yolg'izsan. Eshityapsanmi? Menga qara, senga gapiryapman. Seni shirin yollagan. Shunaqami? Shirin pul berib yollagan seni. A? Hech qanaqa shirin pulning tanimayman. Kim u? Unda kim yolladi? A? Olmasa kim yolladimi? A? Ularga ayt. Ey xudo. Meni olib ketsin. Shoshma. Sen anovi benzin furush olmosni aytmayapsanmi? Odillik yo'q bo'lgan. Sen olmasa kimni taniysanmi?
Yok, uzoq odam bilaman. Lekin toza odam emasligini bilaman. U ham xuddi bizga o'xshagan odam. Bizni safimizda desa ham bo'ladi. Sen demak, Odilni singlisini qornidagi bolasini o'ldirgan ekansan-da. Ha? To'g'rimi? Menga damchi yopishib olding. Xo'sh. Mendan nima istaysan o'zi? Nima istashimni aytdim. Ikkalamiz turmush quramiz. Nima deysan? Hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Unda bir ahvolda yashayverasan. Agar birlashsak, o'sha olmosdan qasos olishimiz mumkin. Nima deysan? Qanday qilib qasos olasan? Senga yo'llarni o'zim o'rgataman. Tushundingmi? Yo'q, kerak emas. İltimos, bu yerdan ket. Ketyapman. Hop, ketaman. Faqat esingda bo'lsin. Yordamim kerak bo'lsa, atrofingda bo'laman. Tushundingmi? Bo'pti. Bundan tezroq qutulishim kerak. Tuba, qayerdan paydo bo'ldi o'zi? Yomon qo'rqinchli odam ekan. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Seni ko'rmasimdan oldin kayfiyatim juda yaxshi edi. Kechasi bilan rosa yig'lab chiqdim. Yig'lab chiqasanmi, o'ynab chiqasanmi? Menga nima qizig'i bor? Kechirib qolarsiz deb o'yladim. O'p qolar. Balki bo'lmasligi ham mumkin. Keli. O'zim aslan onam. Bugun tarixiy kun. Xotinini qaytarib olib kelsam, tarixiy kun bo'ptimi? A undan ko'ra, onangni tug'ilgan kuniga tarixiy kun qilsang bo'lmaydimi? Onamni tug'ilgan kuni kalendarda qizil-ku. Hammamiz uchun dam olish kuni. Laylo, onamning kayfiyatini sen buzdingmi? Shu buzdi. Shuni ko'rsam, nafasim siqilyapti. Kechirasiz, oyi. Bu ham bitta ahmoqqa qo'shilib adashganda. Go'zal qaytib kelyapti, xudo xohlasa. Endi kechirsiz ham bo'ladi. Dunyoda ba'zi ishlar bo'ladi. Ular hech ham kechirilmaydi. Oyijon, siz yuragingiz keng-ku. Kechiring. İltimos, kechira qoling. O'zi nimaga chiqqanimni esimdan ham chiqarib qo'ydim. Ha, oyijon. Bugun singlimni olib go'zalnikiga borasizlar. Bu haqida hali o'ylab ko'rganim yo'q. Oyijon, siz bizni yaxshi ko'rasiz. Siz bizni o'ylab o'limga ham rozi bo'lgan ayolsiz. Albatta borasiz. Men bunga ishonaman. Agar ferim kelib qolsa, umuman bormasligim ham mumkin. Shu Felizga ayting, buguncha kelmay tursin. Bir safar siz tinch qo'ysin. Bo'pti, men borib kiyimlarimni almashtiray. Oyi, men ham boramanmi? Yo'q, bormaysan. Kerak emas. O'rningga singlim boradi. Kayfiyatingiz tushib ketayotgan bo'lsa, chiqib ketaymi? Yaxshi bo'lardi.
Xudo, o'zing sabr ber. Yut ayol bak bu bir kam dünyada kimnin baxti but ayol qaddingni tik tut ayol alamlaring yut ayol bak bu bir kam dünyada kimnin baxti but ayol gündüz Men o'tdim.